3000 dolar pul to'laysiz. 4 yilda bitta uchastkali bo'lib qolasiz. Uy joy qilaman deb musofirchilikka chiqib ketganlar qancha? Ani 40%ini to'la, qolganini oyma-oy to'la. Yo'q, umuman bir tiyin boshqa pul to'lanmaydi. Xudo xohlasa sentyabr oyida boshlanadi bu proyektimiz. Bir 15-20 sentyabrda 50 kishi yig'ilishimdan bittada boshlaymiz. Bizada 50 tagini odam yig'amiz. Ya'ni behisob emas. Uje 15 ta yig'ilib bo'ldik, Xudo xohlasa. Bu yog'ini 35 ta odam qoldi. O'shanga tezroq o'ylab, tezroq harakat e'lon qilinglar. Ko'p Aleykum. Arzon Uylar kanalini ashaddiy obunachilari, meni kuzatib turuvchilar. Bizada shunaqa bir zo'r proyekt chiqdi, Arzon Uylar jamoasi. Endi biz hozir 10 kishimizku, ko'p deb bitta aql, bitta boshda bitta aql, 10tada uje ko'p aqlli chiqyapti. Zo'r proyekt o'ylab topdik. Shunaqa proyekt 3000 dollar pul to'laysiz. 4 yilda bitta uchastkali bo'lib qolasiz. Ani 40%ini to'la, qolganini oyma-oy to'la. Yo'q, umuman bir tiyin boshqa pul to'lanmaydi. 4 yilda faqat uy joyli bo'lasiz. Shunaqa hujjat, dokumentlar qilib. Biza nimaiki uy qurib sotish xalqqa, arzon uyli qurib, arzon uyli sotish. Shunaqa qilib 4 yilga proyekt tuzdik. 50 ta odam bo'lib yig'ilyapmiz. Xudo xohlasa natijalar zo'r bo'ladi. Pastdagi videolarni ko'rsanglar, men o'zim 6 ta uy qurib, 1 yilda 3tasini sotib, 3tasini sovg'a qilgan bo'laman. Shunga sizlar ham harakat qilib boringlar. 3000 dollar pul katta pul emas. Ko'pchilik yo'qotib qo'yadi, ishlatib qo'yadi. Undan ko'ra ishonib bir biznesga, shunaqa bir komandaga qo'shilib olsanglar kam bo'lmaysizlar. Musofirchilikda ko'pchilik yaqinlarimiz yuribdi uy joysiz. Uy joy qilaman deb musofirchilikka chiqib ketganlar qancha. Ishoninglar, ancha vaqt ketadi u 50-60 ming dollar pul ishlab yig'ib keyin olaman deguncha. Undan ko'ra 3000 dollar ishonib tikish kerak, ofisga kelish kerak, dogovorlar tuzib, Xudo xohlasa sentyabr oyida boshlanadi bu proyektimiz. Bir 15-20 sentyabrda 50 kishi yig'ilishimdan bittada boshlaymiz. Shunga shoshilinglar. Bizada 50 tagini odam yig'amiz. Ya'ni behisob emas. Uje 15 ta yig'ilib bo'ldik, Xudo xohlasa. Bu yog'ini 35 ta odam qoldi. O'shanga tezroq o'ylab, tezroq harakat e'lon qilinglar. Ko'pchilik, voy man sentyabr oxirida Toshkentga boraman, qo'shilamiz. Yo, dekabrda Toshkentga boraman, unaqasi o'tmaydi. Menga misol o'zingiz kelishinglar shart emas. Pulni o'tkazib yuborib, o'sha yerdan turib upravlyat qilsanglar ham bo'ladi. Telegram kanal ochamiz. Hammasi o'sha yerda ko'rinib turadi. Qayerdan qurayotganimiz, qayerdan nima qilayotganimiz. Bu realni biznes, piramida, miramida emas, to'g'ri tushuninglar. Shunga aloqaga chiqinglar. Telefon nomerim 99-363 0602. Yordamchimning nomeri nobodo men ko'tarmasam, avtomatik ikkinchi nomerga qilinglar. 91 662 2060. Jamoliddin. Mening ismim Baxtiyorbek. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, kimga qiziq aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar.